Durdona, men shunchaki. Bu nima qilganingiz? Bolani ko'rishga chiqib keting bu yerdan. Birinchi notariusga boramizmi? Yo, birinchi Durdonani olamiz.
Durdona. Ha. Ol, nega choyni ichmayapsan? Ha, hozir. Opajon, men ketishim kerak. Voy. Azamat aka kutib turgandi. Choyini ichmading-ku? Keyin ichamanmi? Yo'q, shart emas. O'tiravering, opajon. To'xta, men ham boraymanmi? Qo'ysangiz-chi, opajon, o'tiravering. Men ketdim. Yo'q, seni kuzatib qo'yaman. Hozir. Hayronman, qayoqqa ketdi? Anavi Azamat bilan nima ishi bor? Nima qilmoqchi bular, hayronman. Jonibek? Ha. Meni eshityapsizmi? Sizga gapiryapman. Eshityapman. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Hech narsa. Yaxshi. Ha. Qodir. Va alaykum assalom. Yaxshi kelding, bolam. Rahmat. Yaxshi o'tiribsizmi? Ha. Zaksga ariza topshirdinglarmi? Ha, topshirdik. Ha, yaxshi bo'pti. Uyga kir. Dadang ovqatlanyapti. Siz bu yerda nima qilyapsiz? Ha. Nima qilishim bilmay o'tiribman, bolam. Qishloqda-ku, har kun ishim bor edi. Bu yerda nima qilishni bilmay o'tiribman-da, o'g'lim. Shahardan zerikdingizmi? Oyi, zerikibsiz-a. O'zim, oyi jonim. Hali ko'nikib qolasiz. Yuring, birga o'tiramiz. Ha, aytgancha bo'lam. Yaqinda Durdona qo'ng'iroq qildi. Durdona? Avval qo'ng'iroq qildi, keyin qayerda sizlar deb so'radi. Ko'chganimizni aytdim. Seni to'yini boshlaganimizni ham aytdim. O'zi ham hol ahvol so'rab qo'ydi. Qishloqqa bormoqchi ekan. Keyin kelib kalitni olib ketdi. Qishloqqa bormoqchi ekan? Ha. Bolasi bilan ketdi. Mayli, kiyimlarimni alishtirib chiqay. Xo'p. Voy. Keldinglarmi? Ha, opajon. Yaxshi borib keldingiz. Yaxshi, rahmat. Assalom meni, o'zimmi jonim? Shakaram. Hammasi yaxshimi? Ha. Ha, yaxshi. Kiyimlaringni almashtirib ol, ovqat tayyor. Xo'p. Seni kutib turgandim o'zi. Bitta joyga borib kelmoqchi edim. Qayerga? Ha, poliklinikaga. Ha. Tekshirishga. Xo'p. Mayli, yaxshi boring, opajon. Mayli, yaxshi o'tiringlar, xo'p? Xo'p. Bo'pti, jonim. Opa. Ha?
tinchlikmi? Yaxshi yetib oling. Xo'p. Yaxshi o'tiringlar. Durdona. Durdon? Durdona. Durdona. Voy. Yetmay turgandi. Ketishim kerak. Men bu yerda qola olmayman. Алло. Алло. Джонабек? А, нима гап? Durdona ketib qopti. Qayerga ketadi? Bilmayman. Narsalari ham yo'q. Yaxshilab qara. Qaradim, yo'q, narsalari yo'q. Aylangani chiqqandir. Butunlay ketganga o'xshaydi. Nima? Tezroq keling, iltimos. Uni topishimiz kerak. Bo'pti. Xo'p, xo'p, xo'p. Hozir boraman.
tinchlikmi? Jonabek, Durdona ketib qopti. Qayoqqa ketadi? Bilmayman, telefon o'chirilgan. Narsalari ham yo'q. Qayoqqa ketgan bo'lishi mumkin. Bo'ldi, siqilma. Topamiz. Senga siqilish mumkin emas. Nimaga ketadi? Учрилген. Кеттик. Каяка. Дурдонаны кыдырышка. Каяка барамыз. Билмадым. Балки оша ижарадаги уйга барармыз. Башка жойга барармыз. Qidirib topamiz, bilmayman. Bu yerda o'tirganimiz bilan o'zi qaytib kelmaydi. Yuring. Oy, Durdona. Алло. Алло. Дурдона. Опа, ассалому алейкум. Қайердасан? Қайоққа кетіп қолдың? Мен... Қышлағда ман, опа жан. Қышлағды? Ха. Уйге кегендім. Мені кечірін. Телефонымы қуат өшіп қапты. Сізге айта алмадым. Хаватырдан өлей дедім ку. Қышлағды нема қылыпсан? Опа, мен бұнды ойлап қарасам, менге қышлақ түнч екен. Бар-бір шахарды, хеч халаватымы топ олмадым. Нұқылдадам... Мен одымге чөбер әділі. Шу ерге келіп, ұларыны чырағыларын йоқай дедім. Мана... Отырып ма қозыр. Қоламларам шахарге көчіп кетішіпті. Уйда хеч кім йоқ екен. Нымаге бір ағыз менге айтмадың, Дурдона? Ахыр мен сен апайман ку? Яки кімдендір хафа болдым? Ростын айта вер. Йоғы, апа жан. Кімден хафа боламан? Сізлар білен маза қылып яшадым. Фақат көрепсіз ку, хазыр жасур нем ойлашым керек. Сізіки де яшай версен дадас хар күн келепті. Йоқ, мен бар бір ішонмеймін. Сенге нимадыр боген. Кімдір хафа қыген? Опа жан, хаммасы яхшы, хаватыр омей. Худа хохласа, жасур жан іштінчіса, албатта бараман. Сіз мені, якке ягоны, жігерімсіз ку, опа жан. Илтимос, тезрақ қайт. Хаватыр олепмін. Уйымзам хуылап қолды. Сенсіз. Жасур гейм органым қолдик. Өз балам дейбіп қоген. Хоп, мен сізі жүдейм яқшы көрамен. Вада берамен. Ишлар бітсін, муамонлар түгесін, албатта барамен. Фақат, өзіз іқтиат қылың, опа жан. Қара, кема сен, өзім сені барып ап келемен. Чүн деймі? Опа жан, яқшы дамал. Бопты, құлақсыз. Сенам яқшы дамал. Хоп. Майлы. Қышлаққа кетіпті. А? Қышлаққа кеткен екен. А? Қорқып қал дейзі? Thank you.
qaror chiqaradi. Oila kodeksining 79-moddasiga asosan fuqaro Rahimov Sardor Tursunovni voyaga yetmagan farzandlariga g'amxo'rlik qilmasdan, uning ahvolidan xabar olmaganligi, unga moddiy yordam bermay kelayotganligi va uning tarbiyasi bilan shug'ullanmayotganligini e'tiborga olib, sud da'vo arizasini qanoatlantiradi va fuqaro Rahimov Sardor Tursun o'g'lini otalik huquqidan mahrum qiladi. Shuningdek, otalik huquqidan mahrum bo'lgan shaxsga bu huquqning qaytarib berilishiga yo'l qo'yilmaydi. Bundan tashqari ota-ona huquqidan mahrum qilingan taqdirda shu bolaga nisbatan bo'lgan qarindoshlik faktiga asoslangan barcha huquqlardan, shu jumladan undan ta'minot olish, shuningdek, bolali fuqarolar uchun qonun hujjatlarida belgilangan imtiyozlar va nafaqa olish huquqidan mahrum bo'ladi. Ota, onalik huquqidan mahrum qilish, shuningdek, ota-onani o'z bolasiga ta'minot berish majburiyatidan ozod qilmaydi. Bolani farzandlikka olishni istagan shaxslar, ya'ni fuqaro Murodov Azamat Shokir o'g'li va Murodova Nilufar Lobar qizining arizasi ko'rib chiqildi va Oila kodeksining 152-moddasiga asosan qanoatlantiriladi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining qarori bilan tasdiqlangan fuqarolik holatini dalolatnomalarini qayd etish qoidalarida belgilanishicha, fidyo organi qabul qilingan hujjatlar asosida tug'ilganlik haqidagi dalolatnoma yozuviga tegishli o'zgartirishlarni kiritadi va tug'ilganlik haqidagi yangi guvohnomani beradi. Farzandlikka oluvchi bolaning tug'ilishi qayd etilgan daftarga uning ota-onasi deb yozilishi kerak. Oila kodeksining 153-moddasiga muvofiq farzandlikka olish sir saqlanadi. Qonun bilan himoya qilinadi. Sud tugadi. Rahmat. Arzimaydi. Ertaga bolani yangi guvohnomasini olib boraman. Xo'p. Umringizdan baraka toping. Ketdik, Mazamat aka. Mayli, yaxshi boring. Mazamat aka, mumkinmi? Men hozir. Xo'p. Nima deysan? Men haligi bolamni ko'rgani kelib tursam bo'ladimi? Yaxshisi kelmaganing ma'qul. Bola katta bo'lib, aqlini taniyapti. Bu yoqga endi o'tinch yashash kerak. Bo'lmasa sizdan bir iltimos. Unga yaxshilab qaranglar. Bundan xavotir olmasang ham bo'ladi. Yaxshi qol. Endi xursandmisiz? Bilmayman. Na xursand bo'lishimni bilaman, na xafa bo'lishimni. To'g'ri qildimmi, yo'qmi, buni ham bilmayman. Buni endi vaqt ko'rsatadi. To'g'ri. Tushmaysizmi? Yo, men ishga borishim kerak. Uyga faqat meni tashlab ketish uchun kelibsiz-da. Bo'ldi, qiyin Nilufar.
Bo'pti, yaxshi borib keling. Oling. O'zing ham o'tir, ovqat yemaysanmi? Yo, mana ishtaham yo. Oy! Oy! Voy, voy. Nima bo'ldi? Nilufar. Yaxshi, men xavotiraman. Hozir o'tib ketadi. Men haligi. Ha, nima bo'ldi? Durdonani ketishiga men sababchi bo'ldim. Nima? Tushunmayapman. U men tufayli ko'chib ketdi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalays, yaxshi o'tiribsizmi? Mana bu bolani yangi guvohnomasi. Buni olib qo'yishingiz mumkin. Voy. Rahmat. Arzimaydi. Murodov Jasurbek, Azamat o'g'li. Unda men o'zim quda bilan gaplashaman. Yaxshi. Sen to'yxona bilan san'atkorlar gaplashib qo'y. To'yni kam xarjroq qilib o'tkazamiz iloji bo'lsa. Ko'p ham dabdabani kerak yo'q.